o'zbekiston koko kola super ligasi yigirma beshinchi turi uchrashuvi doirasida olmoliqning okayimka jamoasi buxoroda buxoro klubining mehmoni bo'ldi chempionatning so'nggi turlarda muvaffaqiyatsizlikka uchrab pro liga garavona bo'lgan voholiklar o'z muxlislari oldida ushbu o'yinni shunchaki rasmiychilik sifatida o'tkazishi mumkin emasdi va g'alaba uchun borini berishlari oldindan ayon edi ammo konchilar ham buxoroga shunchaki sayohat uchun borishmagan edi bu elliginchi daqiqaga kelib isbotlandi keskin qarama qarshiliklar ostida o'tgan o'yinda okiimka jamoasi tomonidan uyushtirilgan ajoyib kombinatsiyalar so'ng sanjar tursunov ayyorona zarbasi orqali raqib posbonini dog'da qoldirdi unda hali yetarlicha vaqt borligi sabab buxoro jamoasi hisobni tenglashtirish okmka esa oradagi farqni oshirish uchun goh u tomon goh bu tomon xavfli reydlarni tashkillashtirishdi lekin ketma ket zarbalardan zerikmagan darvozamonlar esa golli vaziyatlarni bartaraf etishdan charchashmadi shu tariqa o'yinning so'ngigacha boshqa hisob o'zgarmadi ushbu natijadan so'ng mirjallo qosimov shogirdlari o'zbekiston chempionatida 25 o'yinda 45 ochko jamg'argan holda 4 o'rinda bormoqda eslatib o'tamiz konchilar o'zbekiston super ligasining so'nggi uchrashuvini olmaliqda qashqadaryoning nasaf jamoasiga qarshi o'tkazadi ushbu o'yin 1 dekabr kuni 17:15 da bo'lib o'tishi belgilangan agarda bu bahsda mirjalo qosimov shogirdlari g'alaba qozonsa okeemka futbolchilari chempionatning sovrindorlar qatoridan joy olishadi shuningdek olmaliq jamoasi 27 noyabr kuni soat yigirma biru nol nolda osiyo chempionlar ligasining beshinchi tur doirasida saudiya arabistonining al ittihod klubini o'z maydonida qabul qiladi ma'lumot uchun saudiyaliklar bilan birga taniqli futbol yulduzlari karim benzema fabinyo va engole kante kabi futbolchilar kelishi kutilmoqda shunday ekan yuqorida aytilgan sanalarda okemka sport majmuasi stadionida bo'lib o'tadigan ajoyib atmosferaga tashrif buyuring va o'z jamoangizni qo'llab quvvatlang